O'zi boy bo'lish xavflimi? Hammaga salom. Bugun siz bilan boylik to'g'risida gaplashamiz. Endi shu savolni odamlarga bersangizmi, boy bo'lish xavflimi? Tez ham aytadi, ya nimaga xavfli? Boy bo'lish yaxshi-ku, zo'r-ku dedi. Lekin agar bir chuqur odamlar miyasini ko'ylaydigan bo'lsangiz, u yerda shunaqa bir shunaqa ishonch chiqib keladiki, yo'q, bu xavfli degan narsa. Qiziq, lekin men shu narsani o'zimda topdim-da. Qanaqa bo'ldi? Mana shunaqa usuli bor. Mendan o'tgan safar shu to'g'risida gapirganimda mendan so'rashdi. Naqada qanaqa qilib bilsa bo'ladi o'zimizning ichimizdagi shu ubezdeniyalarimizni. Bitta so'z aytasiz-da? Masalan, boylik. Birinchi xayolingizga nima narsa keldi? Mana nima narsa shunday chiqib keldi? Boylik. Bu xavf. O'zim hayron bo'ldim, qatta bunaqa narsa. Keyin sekin buni o'tirib, sekin ko'ylashni boshladim. Assotsiatsiyalarni chiqarishni boshladim. Qani mana shu bo'lganda qanaqa ko'zim oldida nima narsa kelyapti? Ya'ni qaysi rasm chiqib kelyapti mana ko'zim oldida? Keyin bilsam bu shu ota-onadan o'tib kelgan qilgan edi. Endi agar hammamizni ichimizni yaxshilab bir ko'ylasa, deyarli hammada bor narsa. Nimaga? Qattan kelgan bu. Bu asosan bizning ota-onamizdan o'tib keladigan ishonch. Endi agar biz ularning hayotini olib ko'radigan bo'lsak, ularning ota-onasining hayotini olib ko'radigan bo'lsak, bular deyarli hammasi sovet davri paytida yashashgan. Sovet davrida boy bo'lish juda xavfli bo'lgan. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish mumkin bo'lmagan. Agar siz o'zingiz bir narsangizni olib sotaman desangiz, 10 yilga qamoqqa kirib ketishingiz mumkin bo'lgan. Hamma bir xil bo'lish kerak. Hamma oyligiga yashash kerak bo'lgan. Agar siz shu oyligingizdan tashqari nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, yana nimadirga erishmoqchi bo'lsangiz, buni qonuniy hech qanaqa yo'li bo'lmagan. Hattoki mashina olish ham kamida bir 10 yil o'chirib turish kerak bo'lgan. Yo, uni tanish bilish qilib, boshqa qilib, bozordan yo boshqa qilib sotib olish mumkin. Lekin ayrim idoralarda sizlarga nisbatan qanaqadir bir savollar tug'ilib qolishi mumkin-da. Shunga bulanish qon-qonga singib ketganki, boylik bo'lsinmi, pul bormi, o'shani bekitish kerak. Yashirish kerak. Mana shu hech kim bilish kerak emas bu to'g'risida. Shu perestroyka davrida pul almashganida odamlarning uyidan aslida tonnalab pul chiqqan. Tonnalab shunaqa bo'lganki, odam kamaz-kamaz pulni bosib qo'ygan. Haligi pul almashgandan keyin u qog'ozga aylanib qolgan. Shunaqa qilib bo'lgan, mundoq tashqaridan qarasangiz bir oddigina sodda uy, shu olib keyin buzishganda xumlada to'la-to'la tilla chiqqan-da. Chunki odamlar hech qayerga uni sarflay olmagan, ishlata olmagan. Qatga sarflaydi uni, yo'q, qamoqqa tiqib qo'yadi. Shunga bu narsa shu ishonch bo'lib, bizning ota-onamizni qoniga singib ketgan. Shu narsa sekin-sekin bizdan podsознательный programma deydi. Buni deydi podsознательный programma deydi, ya'ni ong ostidagi ishonch bo'lib bizga sekin yoshligimizdan o'tib qolgan. Bizda qanaqa bo'lgan? Mana yoshligimda esimda bor. Otamiz shunaqa mana pul bo'lsa, hey, hech kim bilmasin, hech kimni ko'rsatmagan. Hey, uy, indamagan. Dedi, yangi video magnitofon oldikmi? Bo'ldi, hech kim bilmasin u video magnitofon borligini bizda. Endi o'z video magnitofoni ham o'zi juda pastni bo'lgan, unga ham statiya bor edi. Shu narsa mana qattidir miyamizda anaqasiga o'tirib qolgan, lekin siz hozir mana o'zingiz tafakkuringizdan bilasiz. Boy boylik yaxshi, bu nimaga anaqa? Lekin qattidir ishonch bor-da shunaqa. Shunga sizga pul yaqinlashganda o'zingizdan o'sha pulni itarib yuborasiz. Yo'q deysiz, bu nimaga? Ki, mana bu yerda haligi ishonch bor-da. Endi qanaqa qilib yo'qotsa bo'ladi uni? Nima qilish kerak? Birinchidan o'sha ishonchni topish kerak. Ya'ni shunaqa so'zlarni aytasiz. Masalan, boylik yoki muvaffaqiyat, mansab, baxt, masalan, sevgi. Shundan keyin nima chiqib keladi? Mana birinchi miyangizga, birinchi xayolingizga kelgan nima? Demak, shu narsa sizni ichingizdagi shu on ostidagi ishonchingiz bo'ladi. Endi buni psixolog bilan ishlasa bo'ladi. Buni psixolog bilan bu ishonchlarni olib, nimaydi, olib tashlasa bo'ladi. Yoki NLP yordamida buni ham qiladigan texnikalar bor. Balki keyingi safar shu texnikani bir ko'rsatib berarman. Vot, agar rolik yoqqan bo'lsa, like bosing, bizga obuna bo'ling. Mayli, ko'rishguncha xayr.